Aktex obunachilari, yangiliklar juda ham ko'p keldi. Детский planshet. Ko'pchilik qiziqyapti, hozir ko'pchilik so'rayapti. Bundan keluvdi, sotib tugatuvdik. Minion bolalarni hozirgi kunga telefonni ajratib bo'lmayapti-yu mana. Bir yo'l planshet, kameralari bor. Ularni faqat shu o'yin bo'ladi, o'zini programmalari bo'ladi. Oshiqcha jini ketib programma bo'lmaydi. Undan tashqari qo'shimcha detallarini ko'ringlar. Hamma narsa chiqadi ichidan. Qalam, o'chirg'ich, zaryadkasi, qo'shimcha mana oynalari ham bor. Soatlarigacha chiqadi. Ko'ringlar. Наклейка lari. Kimga qiziqarli bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Sovg'a qilgani ham juda ham бюджетный varianti. Hamma narsasi bor. Детский planshetlarimiz. Bu ham o'g'il bolaga, ham qiz bolaga ketaveradi. Undan tashqari qiz bola uchun mo'ljallangan pushti variantlarimiz ham bor. Ko'ringlar, dizaynlari ham go'zal chiqqan.